Haydovchilar orasida belgilangan tartiblarga amal qilmay qoidabuzarlikka yo'l qo'yayotganlar ham bor afsuski. Oxirgi paytlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali ayrim haydovchilarning o'z avtomobillarini turli ranglarda yonib o'chuvchi va baland shovqin chiqaruvchi moslamalar o'rnatib olgani aks etgan tasvirlar ommalashdi. Ushbu moslamalar o'rnatilgan avtomashinani boshqarib kelayotgan haydovchi esa ayniqsa tunda shahar ko'chalari bo'ylab harakatlanishda qanday g'urur tuyg'usi yuragida jo'sh urishi faqat o'zgagina ayon. Qoraqalpog'istonda ayni mavzudagi aniqlangan holatlar haqida muxbirimiz Aydan Alimberganova so'z yuritadi. Baland ovoz chiqarib yonib o'chuvchi avtomobil qo'shimcha qurilmalari odatda kasb avtomobillarida, shunda ham zarur vaziyatlar, ya'ni shoshilish vaqtlarida ishlatiladi. Ammo kimlardir uni o'zini ko'rsatish vositasi deb baholadi chog'i, yo'lda ana shu qurilma bilan harakatlanib ketayotgan haydovchining yo'li manziliga yetmay tugatildi. Alayrdi Suzab ko'chasi bo'ylab biz nomeri, ya'ni Qarajent avtotransporti ko'janishi mayaqsha o'rnatib, mamlakatlik nomersiz Toy silini toparlasıp hareketlenip ketip atkan vaktinde irkildi. Hem de aydaşına tisli hücretlerin sorakamızda tisli hücretleri yokluğu. Hem de aldığında aynalarına karayetliğen plönge ornatıp aptotransport baskarlığı için hakimişlik, jopkeşlik hakkında kodeksinin tisli satyalarına asas hakimişlik bayanlama resmiyleştirilip aptotransportta vaktinca jerime maydanşasına koyuldu. Avtomobillerinin okonuni kurulmalar bilen cihazlaş borası da bir-biri bilen belleşeyotken haydovchilar ham ozamaz. Ammo konun uzunin hiç bir buzuvchisini etib bordan chetda qoldirmaydi. Suatta transport quroli Nukus qalasi O'zbekiston shahar ko'chasida, ya'ni migalka jag'ib harakatlanib ketganim uchun irkib to'xtatganimizda, bu avtotransport qurolini boshqaruvchining yonida hech qanday hujjatlar yo'q ekanligi hamda qayta uskunalanga sol migalka qo'shimcha o'rnatib qo'yganligi so'ng birgalikda avtotransportning parasini, ya'ni o'zgartib qo'yganligi aniqlandi. Qoidalarga amal qilish bu shunchaki jarimalardan xalos bo'lish degani emas, aksincha turli ko'ngilsiz hodisalardan himoyalanish deganidir. Biz esa ana shuni unutmasak kifoya. Bugun Aydan Allambergenova, Safarbek Ortiqbayev, Qoraqalpog'istondan.